Kurtuva kardeşini topşirganda tashrif buyurdik. Ayz bo'lsa super o'yinimiz davom etadi. Yanvar oyida super o'yinni Toshkent shahridan 2 xonali uy qo'yilgan va undan tashqari qimmat baho sovg'alarimiz bor. Va undan tashqari esinglarda bo'lsa Lazet Togo kalbasalarida 2 xonali uy qo'yilgan edi. U bozorda yurtda hali ham chiqmadi. Shoshilamiz o'rtoqlar, Lazet Togo kalbasalarining sifatiga, mazasiga baho berib turib, fikri shunchaki uchun ko'ringlar. 2 xonali uy yozilgan bo'lsa, demak omadingiz keldi. Gapiring. Siz gapiramisiz? Gastrol safarlarımız kendi Farg'ona tomon yo'naltirilgan bo'lar ekan. Uzoq emas.